Bugungi telefonimizda iPhone 13 Pro Max. Telefonimizni ekranidan boshlaymiz. Bu telefonimizni zaxitni stekli bo'lsa, keramika, unchimchiga qirilmaydi. Xuddi iPhone 13 da bor 15 protsessor, bunda ham iPhone 13 Pro Max da ham bor. Bu telefonimizni azusi 6 GB. Bu telefonni 4 xil pamyatda chiqqan, 1028 tali, 256 tali, 512 tali, 1 TB'li. Bu telefonimizni korobkadan iOS 15 tizimi bilan chiqqan. Bitta SIM kartali, bunga eSIM ham qo'ysangiz bo'ladi. O'zbekiston uchun hozirgi kunda katta ahamiyatga ega bo'lmagan, bunda 5G antennasi ham bor. Bu telefonimizda stereo kolonka. Kolonkasi ham juda ham baland, sifatli, menga juda yoqdi. Bu telefonimizda Face ID tezroq ishlaydi deb aytishdi, lekin shaxsan o'zim sezmadim. iPhone 13 Pro bilan kamerasi deyarli bir xil. Telefonimizdan 3ta ko'zi bo'lib, 3ta obyektiv, hammasi 12 megapiksel. Bu telefonimizda olingan video rasmlarni ko'rsangiz bo'ladi. iPhone 13 Pro Max telefonimizni syomka qilamiz. Ko'rayotgan bo'lsangizlar, kadrlar sakrab ketmayapti, plavni yuribdi. Maslahat beraman, 4K 60 ta kadr olganingizda yaxshi. Mana hozir oldi kamerasida ham syomka qilamiz. Oldi kamerasi ham 4K 60 ta kadr olyapti. Kadrlar plavni yuribdi. Ranglarni cho'tki ochib beribdi. Optimal variant 4K 60 ta kadr olganingizda yaxshi oldi kamerasi. Sizlarga savol tug'ilishi mumkin, iPhone 13 Pro bilan 13 Pro Max farqi nimadaligi? Farqini aytib o'tib ketaman, faqatgina kattaligida i batareykasi kattaroq i telefon razmeri ham 13 Pro ga qaraganda Max ga sal kattaroq. I batareykasi hozir aytib o'tib ketganimdek, batareykasi bemalol sizlarga bir kun yetadi. Videoni ko'rayotgan bo'lsangizlar, korobkasidan nima chiqish kerakligini sizlarga tanishtirib o'tirmadim. O'zi har doim chiqib o'tgan narsa, iPhone'larning korobkasidan Type-C kabel, bu yoqqa Type-C, bu yoqqa Lightning kabel chiqyapti. Galovka chiqmayapti, uning uchun alohida galovka sotib olasizlar. Shu manzillarga murojaat qilsangizlar, Case brandga, ya'ni promokod Technogo desangizlar, arzon narxlarda skidka qilib berishadi. Telefonimizdan narxga keladigan bo'lsak, qo'limdagi 1028 tali, buni narxi 1190 dollar turibdi hozirgi kunda, 1 terabaytlisi 1750 dollar. Sizlarga savol tug'ilishi mumkin, hozirgi kunda shu telefonni shu narxda sotib olsa bo'ladimi deb. Lekin maslahat beraman, shaxsiy fikrim, bir oy kutsanglar iPhone 14 bozor kirib keladi, iPhone 13, iPhone 12 lar narxini tashlaydi, o'shanda sotib olsanglar juda ham arziydi.